Bugün 5 avgust sanasidan respublikamızdagi barcha oliy ta'lim muassasalarida yangi o'quv yili uchun test sinovlari boshlandi. Respublika davlat test markazi tomonidan o'tkazilayotgan kirish imtihonlarining adolatli, shaffof o'tishi uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Joylardan muxbirlarimiz xabar qiladi. Ma'lumot berilgandek, bu yil ham test sinovlari ochiq maydon va xiyobonlarda o'tkazilmoqda. Buning uchun Toshkent shahridan 4 joy tanlab olingan. Ulardan biri Bunyodkor stadioni. Mazkur stadionda boshlangan birinchi smenadagi test sinovlariga 1800 nafardan ortiq abituriyent ishtirok etdi. 3 sektorda 66 ta guruh, jami demak 1980 nafar abituriyent test sinovlariga qatnashishi kerak edi. Mana bugun birinchi kunimizda 110 nafar abituriyent turli sabablarga ko'ra test sinovlariga qatnasha olmadi. Bugun birinchi smenada birorta qoida buzarlik aniqlanmadi. Ya'ni o'rniga o'rin kirmoqchi bo'lgan yoki bo'lmasa mobil aloqa vositasidan foydalanib yoki shpargalkalarni olib kirishga urinishlar qayd etilmadi. Test sinovlari rejalashtirilgandek soat 7:00 da boshlandi. Jarayonlarni kuzatar ekanmiz, boshlanganiga 15 daqiqa bo'lmasdan birinchi abituriyentimiz test sinovlarini topshirib chiqayotganiga ko'zimiz tushdi. Testlar unchalik qiyin emas. Qo'ldan kelgancha harakat qildik. Chirchiq shahar gaz ta'minot bo'limida nazorat va murojaatlar bo'limida yetakchi muhandis bo'lib ishlayman. Shu o'zim soham bo'yicha topshirdim. Bu sohada kelajakda ishlash uchun men uchun kerakligi bo'lgani uchun topshirdim. 20 ta umumiy savol qiyin bo'lmadi men uchun. Bilgan, o'qigan odamga osonda javob bera oldim deb o'ylayman. Test sinovlariga farzandi bilan birga kelgan ota-onalar ko'pchilikni tashkil etmoqda. Bu yil ota-onalar uchun sharoitlar yaratilmaganligiga guvoh bo'ldik. Shu sabab ular bir yerga to'planib, farzandlarining test sinovlarini muvaffaqiyatli topshirib chiqishini kutishmoqda. Ularga karantin-ku, ko'pchilikni bu yerga to'planishi mumkin emas. Nega bu yerda kutyapsiz degan savolimizga ular quyidagicha javob berishdi. Siz o'zlar kelsa bo'lmasin, hozir karantinda shu muncha odam. Umid bilan keldik deya shuni oldida ozgina tirgak bo'lib turaylik deb. Oldingi farzandimni borganimda o'qishga kirmoqchi edi u ya. Salqin joylar, skameykalar qo'yishgan. Endi mana bu karantin bo'lganligi uchun ota-onalarga sharoit yo'q hozir. Erta tongdan Namangan shahri Davlatobod tumanidagi Navbahor Umid stadioni ham oliy o'quv yurtiga kirish istagida hujjat topshirgan abituriyentlar, ularni kuzatib kelgan ota-onalar bilan gavjum bo'ldi. Bu yerda bir smenada 1080 nafar talabgor test sinovlarida ishtirok etishi uchun imkoniyatlar yaratilgan. Pandemiya sharoitida karantin qoidalariga qat'iy amal qilgan holda abituriyentlar belgilangan joylarga joylashgach, test sinovlari haqida yana bir bor tushunchalar berildi. Tadbirning Respublika Davlat test markazi belgilagan tartibda adolatli, shaffof o'tishi uchun puxta tayyorgarlik ko'rildi. Har bir guruhga kuzatuv kameralari o'rnatildi. Viloyatimiz hududida jami 3 obyekt tayyorlangan test sinovlariga. Har bir hududda 1080 nafardan abituriyentlar uchun joy tayyorlangan. 10 kun davomida 2 smenada bo'lib o'tadigan test sinovlarida nafaqat Namangandagi 3 oliy o'quv yurtlari, balki respublikadagi boshqa oliy o'quv yurtlariga hujjat topshirgan abituriyentlar ham ishtirok etadilar. Bu qulaylik pandemiya sharoitida talabgorlarni ham, ota-onalarni ham ortiqcha sarsongarchilikdan ozod qiladi. Jizzaxda davlat test jarayonlariga abituriyentlarni kiritish tongi soat 5 boshlandi. Bu yil ham test jarayonlariga Sodiyona markaziy stadioni hozirlangan. Abituriyentlardan bu yerga kirish uchun faqatgina shaxsni tasdiqlovchi hujjat hamda abituriyent ruxsatnomasi talab etiladi. Ichki ishlar xodimlari hamda Milliy gvardiya xodimlari abituriyentlarni turli xil ruxsat berilmagan vositalarni olib kirmasliklari uchun tekshirib kiritishmoqda. Imtihon o'tkaziladigan hududga kirishda abituriyentlardan ruxsat berilmagan buyumlar olib qolinishi bilan birga maxsus elektron identifikatsion tizim orqali har bir fuqaroning shaxsiga aniqlik kiritildi. Kun isib ketishi ehtimolidan bosh kiyimlar tarqatilib, barcha partalar ichimlik suvlari bilan ta'minlandi. Soat 7:00 da bir vaqtda barcha uchun imtihon boshlandi. Test sinovlariga kelish kerak bo'lgan abituriyentlardan, demak, 144 nafari test sinovlariga kelmadi. Qolaversa, 1 nafari, demak, hududga kirishda taqiqlangan vosita, ya'ni aloqa vositasini olib kirishga o'rganganligi uchun test sinovlaridan chetlashtirildi. Test sinovlariga kechikib kelgan yoki o'z vaqtida yetib kelmagan abituriyentlar test sinovlariga qayta qo'yilmaydi. Jarayon shaffofligini va adolatli o'tishini ta'minlash maqsadida hududga kuzatuv kameralari ham o'rnatilgan bo'lib, mutaxassislar doimiy nazorat qilib bormoqda. G'allarol tumanidan keldik. Tayyorgarliklari yaxshi. Endi xudo xolasa bu yog'i xudodan omadini bersin, chiqib kirib kelsin. Imtihon boshlanganiga hali 1 soat ham bo'lmay chiqib kelayotgan abituriyentlar haqida yo hammasi a'lo yo tavakkal degan xulosaga kelish mumkin. Ozgina hayajon bo'ldi. Lekin yaxshi o'tdi. Baxmal tumanidan keldim. Jizzax Politexnika institutiga topshirdim. Hamma narsa qonuniy bo'ldi. Yaxshi bajardim degan. Bu yil birinchi yilim. Bu yil bitirdim maktabni. Xudo xohlasa o'tib ketamiz degan niyatdaman. Hech kim masalan shpargalkadan foydalanish degan narsa bo'lgani yo'q. Adolatli bo'ldi.
Qoraqalpog'iston Respublikasidagi 10 ta oliy ta'lim muassasalari va filiallari talabasi bo'lish istagidagi yoshlar uchun bugun test sinovlari boshlab yuborildi. Erta tongdan belgilangan o'rinlarda abituriyentlar uchun barcha zarur sharoitlar yaratildi. Sinovlarning adolatli o'tishini ta'minlash, munosib bilimga ega yoshlarni saralab olish eng asosiy masala. Shuning uchun ham tanlab olingan ochiq maydonlarga abituriyentlarni tartib bilan kiritish, qoidabuzarliklarning oldini olish, karantin qoidalarini saqlash bo'yicha muhim bo'lgan choralar ko'rildi va nihoyat soat ertalab 7:00 da qatnashchilar berilgan savollarga javoblar berib boshlashdi. Test sinovlari belgilangan tartib bo'yicha belgilangan vaqtda o'z vaqtida boshlandi. Endi abituriyentlarga belgilangan vaqt 3 soat vaqt belgilanadi. 70 savolga javob beradi abituriyentlar. Bu agar test sinovlarini yakunlagan abituriyent vaqtdan oldin chiqib ketishi mumkin. Bu yil abituriyentlar uchun ko'plab imkoniyatlar, imtiyozlar yaratilmoqda. Pandemiya sabab savollarning qisqartirilishi, 5 fandan savollarga javob berish tizimining joriy etilishi, bir abituriyentning bir vaqtning o'zida qator oliy ta'lim muassasalariga topshirish imkoniga ega ekanligi. Bir yilga shamolas vaqt tayyorlik ko'rdim. Bu yerdagi savollar qanday bo'lganini aytatin bo'lsam, bu yerdagi savollar tarix bilan balanslar azmas qiyinlov, sababi men o tarix bilan aytarlik darajada tayyorlik ko'rmadim. O'z bilimiga ishonmagan ayrim abituriyentlarning boshqa yo'llarini ham qidirishi sir emas, lekin bugun bo'lib o'tgan sinovlarda bunday holatlar aniqlanmadi.